Oktyabr, azizlar, barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlarga mana shunaqa qalin ko'rpalarimizni обзор ni qilib beraman. To'rt xil расцветка si bo'ladi. Размер lari 2 2 30. Materiallari juda ham yoqimli bo'ladi. O'rtasida mana shunaqa tuya rasmi bo'ladi, azizlar. Qaranglar, juda ham issiq, sovuq umuman o'tkazmaydi, azizlar. Bu ko'rpalarimizni ko'pchilik ishlatgan va biladi buni sifatini. Mana qizil rangi ham bor, алый qizil bo'ladi, azizlar. Buni qaranglar. Вообще shokolad. Bu qizili, bu sarig'i, azizlar, hammasi o'zgacha chiroyli. Buni faqat shu to'rt xil расцветка si bor, azizlar. Qaranglar, juda ham mayin, a. Bunisi серый si. Серый si boshqacha chiroyli bo'ladi, mana qaranglar. Kimga qaysi rangidan nechta kerak bo'lsa, azizlar, do'konimizga kelib bemalol xarid qilib qolsanglar bo'ladi. Narxi 175 ming so'mdan. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor, azizlar. Toshkent shahri ichida 30 ming so'm. Viloyatlarga pochta orqali chiqarib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Sizlarni Yaproq.com do'konlarida kutamiz. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar.